Assalomu alaykum sevimli aziz zamonlarning şaxtlarına xayrlik bolsun. Biz o'qiyotgan Hayat Ovchining Ahuzari nomli shu kitobni o'qishni davom qilamiz. Bu kitob dangliq qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatov bilan qozoq shoiri Muxtor Shaxonov o'rtasidagi suhbatlar asosida yozilgan bir kitob. Biz bu kitobning 4-bobi hokimiyat va ruhiyat. Mushu qismini o'qiyotgandik. Kelgan yerdan boshlab davom qilamiz. Hayvanni davlatning maxsus xizmatiga qo'yish tarixda hech qachon ko'rilib boqmagan. Ammo Kaligola bo'lsa itiga marmar toshdan urur raslab, pil tishidan bo'g'iz berdigan o'qir yastidi. Hokimiyatdan mana shundoq o'z xiyoliga kelgan bo'yicha foydalangan Kaligola podsho bo'lgan 4 yil ichida kuchlik bir davlatni qahatchilik qoplagan g'ayribani podshohlikqa aylantirib tinchiydi. O'zi davlatning bosh talon-taroj qilg'uvchisiga aylangan yerda qolgan huquq tutquchilar qarab tursinmi? Ular qarapayım xalqning qinini xuddi sülükdek şuraydı. Tünügün bu yalan o'qib ekanmiz. To'g'ri. Elaqa egiz bas kiyim kiyib olgan, ayol kishidek kiyinib olgan bu podshoning eng oxirida xalq tarafidan o'ldirilganligini o'qib olgandik, to'g'ri. Shaxonov. Ammo Rim davlatiga 121-139-yillar hokimiyat yurgizgan Mark Aureliy bo'lsa, Kaligulaning aksicha xarakterga ega edi. U pinhon qolganda nomli cho'ng hajmlik asar yozib, eng odil, faylasuf podsho degan danqi bilan olamga mashhur bo'ldi. Elni qandoq tadbir bilan boshqarish va hokimiyat egisi o'zini o'zi qandoq tutish keraklik to'g'risida yozilgan bu falsafiy asarda u o'zing ishlayotgan xizmatingni har vaqt Rim xalqining loyiqida sapdil, kishilarga kuyimchan, erkin ozoda, adolat bilan yot tushuncha, yot ko'z qarashlarning hammasidan xoli ishlagining tuzuk. Bunday qilish sening qo'lingdan keladi. Faqat sen ishlayotgan xizmatingni hayotingdagi eng oxirgi xizmatim deb bilib, aqlsizlikka yo'l qo'ymay, ichki yuzlimchilik va o'z taqdiringga sal qarashdan saqlansanglar, deb yozadi. Bu podsho biror ishga kirishdan burun, mayli u harbiy ishlar yoki fuqarolar ishi bo'lsin, har vaqt yuqori xizmat o'rniga ega kishilar bilan maslahatlashadi. Overli doim davlatning bir odamning rayiga boqqandan ko'ra, mo'l tajribali do'stlarning maslahatiga quloq solgan afzalroq deb turdi ekan. Ovdi Kasi Siriyada podshoni qasdigan vaqtda uning o'z sheriklariga avatgan xatini elib kelayotgan kishi qo'lga tushib qilib, xat Mark Aureliyaga topshirildi. Shu chog'da Averli xatni ochmay shu pitli o'tqa selibtishga buyurdi. Bundaq qilish o'z dushmanlarining ismini bilib qolmaslik, shundaqla ularni sababsiz yomon ko'rib qolmaslik uchun edi. Meni zodi kim o'tdamoqchidir, mush xatni kim avatganda bir o'qib berib qallasini elib demabdi. Ajoyib buyuk bir farosat bu. Bir rimliq Mark Avreliyni Ovdi Kasining ko'ngli qorligiga ana shundoq yumshoq qo'lliq qilganlik uchun ayblab, agar siz g'alaba qilmagan bo'lsangiz nima ishlar bo'ladi ekan deb so'raydi. Mark Avreli, biz Xudoga u g'alaba qilib ketgandek ana shundoq namay yomon niyatda bo'ptimizmi? Deb javob berdi. Ondan keyin u shu xil kishilar qo'lida o'lgan podsholarni eslab, ularning o'ltirilishiga tegishli bo'lishdagi muhim sabablarni turli misollar bilan bir-birlab tushuntirdi. Aytmatov. Shundoq, u xalq bilan erkin ellarda umumlashgan an'anaviy odat bo'yicha munosabat o'rnatgan, kishilarni zolimlikdan saqlanish, yaxshilikqa yetaklashning ba'zilarini to'hpisi va aql-farosatga yarasha shon-sharaf bilan muboraklashning, qisqasi, qaysi ishning bo'lmasin, ulgu o'rnaklari o'lchamlarini ko'rsatib o'tgan. U yomonni yaxshi, karomat odam qilib tarbiyalash yo'llarini izlagan. Mark Averli o'z vujudida Xudo bergan zo'r aql-farosti bilan mehribonlikni birlashtirgan. Agar u shu zamonda to'ralmagan bo'lsa, butun Rim dunyosi qonga milanib bijjit bo'lar edi. Shaxonov. Shundoq, Rim podshohligida nurg'un hukmdorlar o'tgan bo'lsa-mu, bugungi kunda ko'pinchalarning ismi ajdodlarning tarixidan o'chib bo'ldi. Biroq itoatchan xalqning dardiga darmon bo'lgan podsho Mark Avreliyning saltdan otga mingan kumush haykali oradan 20 asr o'tsa-mu, Kapitoliy maydonida qad ko'tarib turmoqda. Aytmatov. Pilo tarixining 7 o'lamaning suhbati degan asrni o'qib, Falis, Solun, Kilibol, Biyant, Filun, Priandra, Pittak qatorliq o'lamalarning podshohlarga bergan bahosini uchratdim. Shaxonov. So'zingizni bilib qo'ydim. Shu Pilo tarix tasvirlagan otaqliq Solunning dadasi o'z zamonasida eng davlatmand kishi hisoblangan Iksasidda onasi Petraning nevarasi edi deb yozadi. Tarixchi Graklit Pontiskiy o'z zamonasining shoiri, yozuvchisi,
paylasopy, shuningdek Saptıl şefqat egisi bolup xalq alamga tonulgan Solunның hakimiyet beshiga chiqishi qiziqarliq. Kichkidala savdo setiq bilan näpilishib yetilgan, kelgusi hakimiyet egisi ilm fan qizg'in söygəchkə olim atqiga ega bo'ladi. Boyliq uni qiziqtira olmaydi. Shundaqda muhayyatini boyliq to'plashga atib etganlarning oldida o'zini bir baldaq ustun o'ringa qo'ygan edi. Uning bundaq bilimlik va donishmandligiga qoyil bo'lgan afinaliklar davlat boshqarish ishini qo'lga ilishni, qo'shnilar bilan tinmay ilib berilayotgan so'qishlarni to'xtatishni o'tinadi. Elning tizginini qo'lga olgan Solun siyosatbozlik degan aldamchilik to'g'ri deb o'z oldiga yangi yo'l tutadi. Ilgari uning jinoiy qilmishlari, boylar bilan sherikchiligi bo'lmasimi, endilikda elning tinchlik uchun bora-bora xalqni aldashga boshlaydi. Oldi bilan yani bo'lib berman deb kambag'al nomrodlarga yolg'on aytsa, ondan boylarning oldiga kelib, yani hech kimga bermayman, balki qarzinglarni qaytarg'izib bergiziman deb ularning ko'nglini oladi. Natijada hech nimasi yo'q gadoylarmi, davlatman boylarmi Solunni o'z odamimiz deb biladi. Shu sababdan uning barobarlik jidal chiqolmaydi degan hikmatli so'zi keng tarqalgan. U shoirlikni hammadan ustun bilib, umr bo'yi she'r yozib o'tadi. Hatto o'z hokimiyati to'g'risida she'r yozdi. Aytmatov. Shu she'rdan bilinib turganidek, Gersiya qonun sistemasining islohotchisi nomiga erishgan Solun hokimiyat beshidagi vaqtlarda davlat ishiga foydali ko'plagan qonunlarni turg'izdi. Masalan, girijdonlikdan qoldirish to'g'risida el ichida biror kelishmaslik ko'rilgan ahvol ostida hech qanday partiyaga kirmay, o'zligidan jamiyatdan ayrilgan kishini girijdonlikdan qoldirish bu bir qarmoqqa aqlga sig'maydigan İşte ko'rinadi. Biroq Solon qonunining shu tarmoq orqali kishilarning davlatning siyosiy ahvoliga ko'ngil bo'lib, o'rtaq ishga e'tiborsiz qaramasligini, qiyinchilikni tang tortishni ko'zlaydi. Uning yana bir savobli ishi o'lib ketgan kishining yomon gapini qilishni, shuningdek cherkov, hukumat uylari va sud maydonida paskin so'zlarni aralashtirib so'zlashni qattiq cheklaganligi. Bu qoidaga bo'ysunmayla bilib turib xiloflik qilganlar xalq olam oldida javobgar hisoblanib qattiq jazolandi. Din bilan birlashtirilgan bu chora-tadbirlar odatdagi xalqqa yog'dek yoqadi. Hukmdorning sharpiga maqtash so'zlari saldek oqadi. Solun o'z chiqargan qonunni o'z yo'l qo'yolmagan hokimiyat oxiri qulab tushidi deb qarab, ularni oz deganda 100 yil yetgudek qilib yog'ochga o'ydirib yozdirdi. Solun hokimiyat beshiga chiqqandan keyin o'zidan burun hokimiyat yurgizgan Dirakontining qonunlarining hammasini amaldan qoldirdi. Ammo Dirakontining jinoyatchilarga qo'llangan eng suyimlik jazosi o'lim jazosi ekanligi ma'lum. U cherkov buzgannimi, odam o'ldirgannimi, hatto mevchi o'g'irlaganimi jinoyatchi hisoblagan. Shu vaqtlarda Dirakont davlat qonunlarini qora siyoh bilan emas, odam qini bilan yozdi degan so'z el ichida keng tarqaladi. Drakontning qonunlarini yirtib tashlagan Solunning buyrug'i yog'och yuzidan o'chib ketmay, bugungi avlodlargacha yetib kelmoqda. Shaxonov. Solun hokimiyat yurgizgan vaqtda Afinada fohishalar qolmagan. Ayollar bilan qizlarni o'g'irlasa yoki zo'rlik qilsa 100 dirham. Dallollik qilsa 20 dirham jarimani ilinsin. Qiz qarindoshlarini pulga sotganlar jamiyatdan tozlansin degan yorliq el ichida turli yo'lsizliklarni, erkin xo'jamlar bilan o'zbeshimchi xonimlarning yurish turishlarini cheklaydi. Rostini aytganda, jarimani uchun 20 dirham to'lagandan ko'ra umr bo'yi qulluqda o'tgan yengilroq tushadi. Demak, shu zamonga nisbatan nihoyat ko'p pul ekanda bu. Aytmatov. Aristotelning asarlarida Solun podsho bilan Anaxarisning do'stligi to'g'risida ma'lumot bor. Ammo Herodotning bayoniga qaraganda Anaxarsis Sikif podshoyi, qadimki Persiya hukmdori Dari bilan so'qishib turadigan idam farisining tuqqani ekan. Demak, Anaxarsis tegi-tekti turkiy xalqlarning ajdodi hisoblangan Sikiflardan chiqqan o'lima, olim, san'atkor, Bütün olimni og'ziga qaratgan notiq ham faylasuf. O'z vaqtida uning oldin ko'rarligi bilan ixtirolarga qoyil bo'lgan illo xalqlari ichida Skif shundoq so'zlagan degan gap tarqalib ketgan. Qadimgi zamon tarixchilarining ma'lumotlariga asoslanganda Anaris deb atildi. Sikfisga qaradingiz bo'ylaridagi Gertsiya rayoniga ilm tahsil qilg'ili kelgan bo'lishi mumkin. Uning Solun va boshqa ulamolar bilan bo'lgan do'stligi uni dunyoga tunutdi. Yuqorida ismi tilga ilingan 7 ulamo Amos podshoga mundaq dono maslahatlarni bergan. Bu majlisga Anaxarsismi qatnashgan edi. Solun. Mening qarshimcha, agar o'zi va uning hukumati hokimiyatni xalq hokimiyatiga aylantira olsa, u podshoning shuhrat oshar. Bayonot. U shu chog'da u qonunga murojaat qilish ulgisi bo'la oladi. Falis.
Padişahның bəxti şuki, əgər onun yeşi ulğuyub, öz əcili bilən u aləmgə səfər qıla alasa. Anarxasiz. Mana bu onun həmmədən artıq aql parasətlik bolğanlığı. Kili bol. Undaqda o yenidikilərinin sözüge işinib ketməydigan padişah. Pittak. Xuşametçiler her daim öz bişidən qoqub yürgeni əvzəl. Padişah şu çağdılar tinçlik ornata alaydı. Filon. Padişahның oy xiyali ölümdə emas, məngülik toğrısında bolishi mumkin. Bolish kerak. Periyandir. Bir narsani eskertgim kelyapti. Mushu aytilganlarning hammasi